Mustaqilligimizning 31 yillik bayrami arafasida mahalla xayriya jamoat fondi Surxondaryo viloyat bo'limi urush va mehnat faxriylari, yolg'iz qariyalar, nogironligi bo'lgan shaxslar va kam ta'minlangan oilalar uchun yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida turli madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etmoqda. Termiz shahridagi matbuot uyida mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi va tuman shahar bo'linmalari mutasaddilari, ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar vakillari, ommaviy axborot vositalari xodimlarini jamlagan tadbir ham ana shu shior ostida o'tkazildi. Unda mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi boshqaruvi raisi Xolmamat Samadov mamlakatimizda aholini ijtimoiy himoya qilish, kam ta'minlangan, yordamga muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash yangi bosqichda rivojlanayotganini ta'kidladi. Mahallalarda joriy etilgan temir daftar, ayollar, yoshlar daftarlari kambag'allikni qisqartirib, odamlarning munosib turmush kechirishiga ko'maklashayotganini qayd etdi. Ishtirokchilarni eng ulug', eng aziz bayramimizning muborak 31 yilligi bilan tabrikladi. Tadbirda ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarning bir guruh vakillariga pul mablag'lari, bir guruhning farzandlari uchun maktab formalari tuhfa qilindi. Men Angor tumani, Parvo mahallasidanman. Mana bugun mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan mana maktab formalari berilayotgan, mana pullari, kompyuterlar berilayotgan ekan. Prezidentimizga avvalambor rahmat aytmoqchiman. Mahalla raisimizga rahmat. Mana shu yerdagi hamma qatnashib olgan, bergan hamma tashkilot rahbarlariga rahmat demoqchiman. Tadbir doirasida viloyatdagi 10 mahalla fuqarolar yig'iniga zamonaviy kompyuter jamlanmasi va 10 mahalla idorasiga mebel jihozlari tantanali topshirildi. Kam ta'minlangan oilalarga pul mukofotlari berildi. Keyin yosh bolasi borlarga maktab kiyimlari berildi. Bundan fuqarolar juda xursand bo'lishdi. Mahalla raislariga 31 yilligimizni, mustaqilligimizning arafasida mana kompyuter jamlanmasi, mebeli yo'qlarga mebellar berildi. Buning uchun prezidentimizga, viloyat hokimimizga, qolaversa shu mahalla xayriyat fondiga o'zimizni rahmatlarimizni aytib qolamiz. Oldin kompyuterimiz bor edi, lekin eski VIP-skal kompyuter bo'lgani uchun sal qiynalardik. Mana yangi rusumdagi kompyuter jamlanmasi berildi. Ishimiz yanada oldinga yuradi deb o'ylayman. Bütün O'zbekiston xalqini shu mustaqilligimizni 31 yilligi bilan tabriklaymiz.